Assalomu alaykum, Bobur Shef kanali obunachilari. Xudo xohlasa, sizlar uchun ajoyib bundan bir modeldagi завтрак набор imizni qo'yib beramiz. Hali hech kim bunday narxda завтрак набор xarid etmagan haqiqatdan. Bu narsamiz keramika emas, oddiy keramikani ham yine yaqinlar ko'rib tursalar, necha so'ma olib turibsalar yine. Oddiy keramika. Lekin bu haqiqiy chinni bo'ladi, yaqinlar ko'rib turganlaringiz, Xudo xohlasa, yine ham katta, ham baland. Bu chinni, bu keramika, bu yaqinlar keramika. Bu keramikada afzal taraflari chinni ham qalin bo'ladi, ham sifatli bo'ladi. Yillar mobaynida o'zini sifatini yo'qotmaydigan ajoyib российский chinni bo'ladi, yaqinlar. Bu ko'rib turganlaringiz 6 odamlik набор i, yaqinlar. Bilasizlar, ko'p yerlarda завтрак набор larni где-то olib beribsalar bir 800 ming, 700 ming eng arzoni. Xudo xohlasa, sizlarga buni yaqinlar qo'yib beraman. Bobur Shef kanali obunachilari uchun kelib turib 300 ming so'mdan shu komplektli набор imizni olib ketsangiz bo'ladi. 300 ming so'm xohlaganlarsa bor. Bemalol kelsangiz bo'ladi. Xohlasangizlar uyda kundalik ishlatmak ham zo'r, xohlasangizlar kafe, restoran, to'yxonalar uchun ham Xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilib beramiz. Bemalol kelsangiz bo'ladi, yaqinlar. Ko'rib turganlaringiz ancha zo'r mahsulot. И undan tashqari, yaqinlar, завтрак набор larimizni hozir assortimentni ko'paytirganmiz. Bugun shu videomiz faqat завтрак набор larimizga bag'ishlanadi. Ko'rib turganlaringizdek. Bunday variantlarimiz ham bor. Ikki chaynikli, yaqinlar, har bir завтрак набор da o'zi bir dona chaynik bo'ladi. Bu ikki chaynikli ham olti чашки, bundan tashqari olti dona piyolasi ham bor. Ko'rib turganlaringizdek yine juda boshqacha narsa, sifatlari diniq. Zo'r ishlangan narsa. Keyin eng hammani yaxshi ko'radigan любимый rangini aylangan trenddagi modadagi завтрак набор. Bu набор ni lekin olib ishlatgan odam hazar deb ishlatadi. Juda ham chiroyli model. Bundan 2 dona chayniki, 6 dona чашки si va 6 dona piyolasi bo'ladi. Endi bu modelga e'tibor berasizlar. Gold modeli bo'ladi. Juda ham zo'r ishlangan. Yine tillaga yuvintirilgan bu piyolamiz. Yine ko'rib turganlaringiz yine Xudo xohlasa juda ham chiroyli model. Ikki dona ovallari bo'ladi. Блюдо тарелка lari, undan kattaroq блюдо тарелка si bor. Undan tashqari чашки si va piyolasi ham bor. Soat e'tibor bersangiz bo'ladi. To'rt mush juda chuqur chiroyli ishlangan model. Keyin yana bu yerda итальянский завтрак набор imiz. Buni ko'pchilik biladi. Чистый farfor. Juda ham zo'r ishlangan model yine yaqinlar. Bu faqat sizlar uchun tiniq etib tushuntirib beryapman. Bu завтрак набор larimiz bor. Ko'pchilik yaxshi ko'rib xohlagan vaqtimda eng trendi bo'lgan modellari. Bularimiz yine менажница lar ham bor. Faqat bir dona chaynik, olti dona чашки si bo'ladi. Agar kimda kime qaysi modelimiz, qaysi набор i qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqa qilsangiz bo'ladi yine. Keyin bu yoqda yine limon yaxshi ko'radigan limonchalar uchun Xudo xohlasa ham olti dona чашки si bor, ham olti dona piyolasi bor. Keyin завтрак набор ni o'zimiz ofisda ishlatib o'tirgan modelimizdan birisi bo'ladi. Yine ko'rib turganlaringiz yaqinlar. Ikki chayniki, менажница si va eng katta блюдо si bo'ladi. Juda ham zo'r narsa. Keyin bu yoqda qora narsani yaxshi ko'radiganlar. O'zimga o'xshab bir nima deydi, bir скромный, серьезный narsa bor. Juda ajoyib narsa bor ko'rib turganlaringiz yaqinlar. Keyin endi итальянский modeldagi завтрак набор imiz boshqachasi. Endi buni kim noda o'ylab o'tiribdi bilmayman, lekin bu shakar solib qo'yadi uni. Bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Bu yoqda yana Smeg kompaniyamizniki bor, американский brend. Smegni bilmagan bo'lmasa kerak. Smeglarimizni eng zo'r modellaridan. Xudo xohlasa yaqinlar yana sizlar uchun Dubayni eng trenddagi modellaridan akka qo'yganmiz. Xohlovchilar bemalol заказ etsangiz bo'ladi. Narxlarni ham Xudo xohlasa juda juda chiroyli shokolad набор etib qo'yamiz Xudo xohlasa narxlarni ham. Yine bu modelimizni ko'pchilik yaxshi ko'radigan modellardan bo'ladi. Dim yomon narsa. Xudo xohlasa kelsangiz bo'ladi. Yine 500 ming so'mga ikki komplekt aytganimiz yine shu modeldan shu yaqinlar. Birsini 2,5 million so'mga xarid etasizlar, ikkinchi komplekt shunday 500 ming so'mga xarid etsangiz bo'ladi yaqinlar. Go'tolazi 66lik bo'ladi bu yaqinlar sizlar uchun. Xudo xohlasa. Endi hozir bera bir ajoyib yana bir дубайский modelimiz bor, shuni ham yoyacakmiz. Xudo xohlasa uni ham 1+1 etib berish niyatimiz bor. Keyin yine yaqinlar bu yerda bir narsani ko'rsangiz bo'ladi, dim boshqacha narsa. Yine bu Dubayni Dubay etgan model набор imiz bo'ladi. Xudo xohlasa yaqinlar agar sizlarga yoqqan bo'lsa shu modelimizni Xudo xohlasa buni ko'pchilik biladi 3 million 500 ming so'mga bir o'zini sotib o'tiribmiz. Ko'rib turganlaringizni yaqinlar 3 million 500 ming so'mga. Bir o'zini sotib o'tiribmiz. Xudo xolasa, agar xohlovchilar bo'lsa, kommentariyada yozib ketinglar. Agar bosing desangizlar, shundan 1+1 aksiyaga chiqaramiz, xudo xolasa. Akillar, Dubayni modellarini ko'rib turibsizlar, o'ta darajada dim нежный, необычный modellar bo'ladi-ku, yaqinlar. Sizlar uchun ko'rsatib o'taman. Ina. Juda chiroyli model bo'ladi. Buni ko'pchilik yaxshi ko'rib xarid etgan bizada. Hozirgacha xarid etadilar. 1+1 aytib beraman, agar xohlasangizlar shuni tez kunda. Kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib ketinglar. Lekin bunday modellar faqat Do'st Оптом magazinda bo'ladi. Набор larga qarasangizlar, ha, yaltillab turishini qaranglar. Ina. Juda необычный narsalarimiz bor. Keyin xameleon modelimiz, bu xameleon dim boshqacha narsa bo'ladi. Ina, ko'rib turganlaringizdek, вообще boshqacha narsa, yaqinlar. Do'st Оптом magazindan kelaverasizlar. Германский narsalarimiz ham bor. Yaqinlar, sizlar uchun olib kelganmiz ina. Ko'rsangizlar bo'ladi, германский narsa. В общем, мощный. Buni hamma yerda sotiladigan bahasi eshitdik. 4,5, 4200 ishini berib o'tiribdilar. 3 600 000 so'm, xudo xohlasa, kelib 66lik набор ni olib ketsangizlar bo'ladi mendan. Yaqinlar, bemalol kelsangizlar bo'ladi. Ina. Narxi, yaqinlar, 2 500 000 so'm. Bemalol kelib olib ketsangizlar bo'ladi. Dim мощный narsa bo'ladi, yaqinlar. Har bir chiqqan videomizda, xudo xohlasa, yaqinlar. Sog' bo'lasizlar, kanalimizga obuna bo'lishni esdan chiqarmang, kanalimizdan uzoqlashmanglar, sog' bo'lasizlar.